Nega? Ne voqli keldingiz, tinchlikmi? San g'alatisan, nega? Kech kelsam, nega kech keldi deysan? Voqli kelsam, nega voqli keldi deysan? Sanga qarashga keldim. Sizmi? E, ha? Ovqat qilmadim man hozir. Nega? Oyjon aytdilar, bolaga qarang, ovqat qilmang dedilar. Sen hozir bolaga qarayapsan shunda. Ber menga. Og'ziga solmasin, ber bolani. Mazza qilib uxlashingni qara. Qatta? O'g'loy mana bu yerda o'tiribdi. O'g'loydimi? Asabimga tegasiz o'g'loy deb. Odamlar 5 ta tug'sa 5-qiziga qo'ygan o'g'loy ismini. Menda birinchisi bu. Urushib qolamiz Akosh aka. Yo'q, e. Keyin urushamiz unda. Kerak emas menga. Tegma Bering bolamga. Tegma deyapmi? Bor ovqat qil undan ko'ra. Qornim ochdi. Qilmayman ovqat, o'zingiz qiling. Oo, oyinikiga ketkazib yuboraman. Yo'q, e. Ha? Ketqizvoring. Bor yo'qol. Bo'ldi, ketaman. Ketaman. Bermayman bolani. Ye. San bolasi kelgansan bu yoqga, bola meniki. Bor yo'qol. Mani bolam bering botga. Yo'q. Bola meniki. Xatga bering, botga beraymi? Yig'layapti ham. Uf. Ke.